Alqissa kim? Juda qadim jaholatli zamonda bir donishmand ulug' hakim yashar edi jahonda. U kun bo'yi giyoh terib, kezib tog'u biyobon, odamlarga shifo berib yashar edi shodmon. Tabobatga qalban, ruhan fido etib o'zini, hatto bir kun nishtar bilan ochmish ko'rning ko'zini. Bandasiga bermak doru yaratganga isyondir. Demak, hakim ishi makru, uning o'zi shaytondir. Bu gaplarni rost deb bildi. Nodon, johil olomon donishmandni sazo qildi, kaltakladi beomon. Buyurdilar: "Yoqing shitob, azozini oshasin. Kerak bo'lsa kimga savob, cho'p keltirib tashlasin." Savob uchun birov o'tin, birov tashlar dona xas, hakim boshin baland tutib, johil elga qaramas. Bir payt gulxan sari bir chol asta kela boshladi. Quchog'ida bir bog' pahol g'aram o'zra tashladi. Dedi: "Tug'ilgandan asli basir edim men o'zim, sen joduning tig'i bilan ochib qo'yding ko'r ko'zim. Haq yo'lidan ozgan odam ko'zim ochib ne berding? Meni bir yo'l u dunyoyu bu dunyodan ayirding. Ko'rligimda bu jahonni tasavvurda ko'rardim, dunyodagi bor insonni mushfiq bilib yurardim. Shafqat ila kim nonu kim chaqa tashlab ketardi. Men ham shunga ko'ngan edim. Menga shu ham yetardi. O'ylar edim, dunyoda bor musaffolik, soddalik. Ko'zim ochib ko'rdim ilk bor berahmlik, soxtalik, o'g'irligu fahshni ko'rib jim yurarkan odamlar, o'z do'stiga kulib turib tig' urarkan odamlar." Bu so'zlarni eshitdi-yu faryod soldi donishmand. "Yoqing", deya so'radi u, "olov bo'lsin sarbaland." O't qo'ydilar, yondi gulxan, olov bo'ldi samovot. Jaholatning hukmi bilan qurbon bo'ldi buyuk zot. O'kindilar, aza tutib yig'ladilar, kuydilar. Donishmandga yillar o'tib oltin haykal qo'ydilar. Ey voh ko'nglim, olim ko'zi bilan ko'rsaydi bu hurmatni, ammo hakim o'zi bilan olib ketdi hikmatni. Qo'y, ey ko'nglim, sen ul zamon dahshatni kam o'ylagin. Senga nasib bo'lgan davron sozin olib kuylagin. Shukronalik mayin ichib yayrab qolgin bir nafas. Bu olamdan bir kun kechib ketguvchi bir biz emas. Kel, ey ko'nglim, kel, ey ishq, she'r zavqiga qonaylik. O'tda yonish bo'lsa, faqat she'r o'tida yonaylik. Faqat bizga g'amu qadar, qayg'u hasrat yod bo'lsin, to biz uchun jon berganlar ruhi mangu shod bo'lsin.